Bu dünya havaslariga g'ururlanishdan qaytarish. Qur'on bu dunyo havaslarini sifatlagan vaqtda ularni tanqid qilib, ular bilan g'ururlanmaslikka chaqiradi. Bu haqida Hadid surasida shunday deyilgan. اعلموا أنما الحياة الدنيا لعب ولهو وزينة وتفاخر بينكم وتكاثر في الأموال والأولاد كمثل غيث أعجب الكفار نباته ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يكون حطاما وفي الآخرة عذاب شديد ومغفرة من الله ورضوان وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور بلينكي البتة بو دنيا حياته وين كونغل إرمغة وزيب زينتان وزرا فخر لنشتان مال ملكنا وبالا چقان كوبايترشتان إبارت دور Xuddi o'simligi dehqonlarni ajablantirgan yomg'irga o'xshaydir. Keyinroq bu o'simliklar quriydir va sarg'ayganini ko'rasan. U so'ngra xas cho'pga aylanib ketadir. Oxiratda esa qattiq azob bor. Allohdan mag'firat va rozilik ham bor. Bu dunyo hayoti g'ururga ketkizguvchi matodan o'zga narsa emas. Kahf surasida bu dunyo hayoti quyidagicha tasvirlanadi. وَضْرِبْ لَهُمْ مَثَلَ الْحَيَاةِ الدُّنْيَا كَمَا إِنْ أَنْزَلْنَاهُ مِنَ السَّمَاءِ فَاخْتَلَطَ بِهِ نَبَاتُ الْأَرْضِ فَأَصْبَحَ هَشِيمًا تَذْرُوهُ الرِّيَاحُ وَكَانَ اللَّهُ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ مُقْتَدِرًا الْمَالُ وَالْبَنُونَ زِينَةُ الْحَيَاةِ الدُّنْيَا والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير املا ularga hayot dunyoning misolini keltir u biz osmondan tushirgan suvga o'xshaydir uning sababi ila yer nabototlari aralashib chiqdi bas xashakka aylanib uni shamol uchirib ketdi Alloh har bir narsaga qodir bo'lgan zotdir. Mol-mulk, bola-chaqa hayoti dunyo zinatidir. Boqiy qolguvchi solih amallar Allohning huzurida savob va umid jihatidan yaxshiroqdir. Bu oyatda Alloh dunyoning o'tkinchiligini bir o'sib ko'kargan, so'ngra esa qurib shamol uchirib ketgan o'simlikka o'xshatadi. Shuning uchun ham puldor, mol-mulk egalari bu narsalar bilan g'ururlanmasliklari lozim. Yaxshi ishlar esa Alloh huzurida o'z egasiga behisob savoblar keltiradi.